Bu sayt orqali ko'plab davlatlarni onlayn aylansangiz bo'lar ekan. Mana o'sha sayt cityvalki.com deb yozasiz. Chiqqan birinchi saytga shunday kirsangiz, avtomatik уже sizni birorta davlatga tashlaydi. Mana Tel Aviv deyapti. Tel Avivni ko'rsangiz bo'ladi. Mana uni ko'tarsangiz ovoz chiqmaydi. Mana uni yarim soatcha qidirdim shekilli, qanday ovozini chiqarishni. Uni bitta bossangiz ovoz chiqaradi. Bu yerda har xil nimalar bor, davlatlar bor. Masalan, Niderlandiyani shaharlarini sekin mana buni shaharlar tugadi, bor shaharlarda, ya'ni keyin Yangi Zelandiya shaharlarini xohlasangiz bu yerdan poyezd qilsangiz bo'ladi. Masalan, biz Amsterdamni ko'rmoqchi bo'lsak, bitta bosamiz Amsterdamga kiradi. Ya'ni bular odam onlayn tarzda translyatsiya qilib yuriydi, mana shunaqa sayr qilib yuriydi. Buni siz onlayn ko'rsangiz bo'ladi. Bu yerda mana shu nimalarga donat qilsangiz bo'lar ekan, ichiga kirib. Hozir buni bosib turib, xuddi kino ko'rgandek ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. Onlayn dunyo aylanish sayti desam bo'ladi. Yaxshi sayt aqlli.